istalgan bir konsertni xarid etishdilar, Saidxona. Yanında qo'shib oladigan podarkalari. Qarang, zo'rimdan bir dana kir mashinani beramiz, xudo xolasa. Kir mashinam Vintage brendining 8 kiloluk Stemporovoy, BLDC digital inverter motor baraballar ham Diamond barabonda chiqadi bu narsalar og'a. Narxi shu narsalar o'zi avvalgi baholar og'a. 5 million 300 ming so'm puldan sotganmiz. Narxini hozirgida 4 million 800 ming so'm pulga tushirganmiz. Yanında qo'shib olib biladigan podarkalar. Bir dana duxovkasi originalni, bir dana qozon nabori, bir dana plyusosi, bir dana katta dazmoli, parutiki. Undan tashqari oddiy utki, rushnoy bosiladigan. Undan tashqari gladin doskasi, sushilchisi. Undan tashqari dostavka ustonik xizmatlari ham mutlaqo bepul. Spark avtomobilicha обязательно 4 dana biletini ham yozib beradi. Shularning hammasi bir avtomatni olsalar, istalgan bir avtomat. Ha, istalgan birsini tanlaydilar, ko'ngilga yaqin inshorda turgan hammasi baravar qo'shib beradi. 2,5 million so'm, 2 million 400 ming so'mdan 4,5 million so'm degan bo'lgan xolandilik xarid etishdilar bu texno magazinimizda. Gelib turib bir dana xohlasalar plyusosini, xohlasalar bir dana mikrovolni pechini saylab olishlari mumkin. Istalgan bir xolandilikni xarid etishsalar yurtlarsa, ağa zo'rindan bir gaz filtrasini bersak, üstüne viteshkisini ham bersak, Spark'a 4 dana biletini ham bersak, dostavkasini ham bersak, ustanovkasini ham qilib bersak, xudo xolasa. Xudo xolasa 30-sentyabr kuni biletini xudo xolasa bir dana Spark chiqsa xudo xolasa. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun xudo xolasa maishiy texnika do'konlaridagi aksiya va chegirmalarni tanishtirish maqsadida xudo xolasa Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l shahridagi VIP Texno maishiy texnika do'konina tashrif buyurdim. VIP Texno maishiy texnika do'konida har doimgidek aksiyalarning zo'rlari, chegirmalarning zo'rlari bo'lib turibdi va asosiy sovrin obunachilar ushbu Spark avtomobilini qaysidir bir baxtli yurtdoshimiz yutib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xudo xolasa chegirmalar zo'r bo'lib turibdi obunachilar. Videorolikimizni o'tirmay oxiridan ko'ringlar. Kichkina ijodimizni qo'llab-quvvatlab bir like bosib qo'yish, kommentariy yozish yoddan chiqmasin. Asa ichana girib, ushbu aksiyalar to'g'risida batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. Ketdik. VIP Texno do'konni manzilini tushuntirib beradigan bo'lsam, diqqat bilan eshitinglar obunachilar. Urganchdan, Beruniydan To'rtko'l bozoriga kiraverishlaringizda obunachilar To'rtko'l bozoridan o'tasizlar, Qo'sha darvozasidan ham o'tib to'g'ri qarab yurishlar obunachilar. Birinchi svetofor emas, ikkinchi svetoforda chapga burilasizlar obunachilar. Ulug'bog' ko'chasi ekan. Shu ko'chaga burilasizlar obunachilar. Sal bir 200-300 metr yurganlaringizdan keyin chap taraflaringizda bo'ladi. Yo'lning ustida VIP Texno deb yozib qo'yibdi. Mana obunachilar VIP Texno do'konina yetib keldik. Qo'ldan ko'rsatib turibman. Asosiy orientirimiz Kapital Bank bo'ladi. Assalomu alaykum Umirbek, nechsiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ko'p vaqtdan beri chiqmadik-a Umirbek? Nega bunday zo'r yangiliklar qilib beribsizlar? Xudo xolasa zo'r yangiliklarimiz obunachilarimiz va VIP Texno magazinimiz mijozlariga xudo xolasa. Assalomu alaykum saytxonamizni obunachilari va VIP Texno magazinimiz mijozlari. Xudo xolasa sizlarga yangilik aytishda xudo xolasa VIP Texno to'xtab qolmaydi. Xudo xolasa saytxona xudo xolasa Spark avtomobili qo'yganmiz, yodingizda bo'lsa. Avvalgi videolardan nada eshitgan bo'lsangiz kerak. Xudo xolasa Spark avtomobilini ham o'ynashimizda tez arada xudo xolasa jonivorni egasini aniqlaymiz xudo xolasa. 30-sentyabr kuni soat 6 da bozorning Eldinda filialimizni xudo xolasa Eldinda prямой efir orqali xudo xolasa klientlarimizdan kelishini kutib qolamiz xudo xolasa. Har bir kelgan klientimizdan biletlari bilan kelsin xudo xolasa. Yurtdasa shu masalan bizning VIP Texno magazinimizning 3 filiali bor. 3 filialidan qaysi filialni olgan bo'lsangiz ham VIP Texno magazinimizning Eldinda filialida xudo xolasa soat 6 da Glaniy Priz Spark avtomobili bilan 20 dana bitoy texnikani o'ynab o'tamiz xudo xolasa. Hammangizni VIP Texno magazinimizga kutib qolamiz. Ili magazinimizdan xudo xolasa sizlar uchun zo'r aksiyalarni, ili yangiliklarni aytib qo'yamiz xudo xolasa Saidxona. Alasa bir yechandan bir magazindan tushuntirib o'tdik xudo xolasa. Har bir klientimiz bizdan kelib turib bir dana bitoy texnika xarid etishib turib, Spark avtomobilidan xudo xolasa biletlari, undan tashqari avan xudo xolasa dolyator xudo xolasa. Endi qarang, Saidxona Aslandoy xudo xolasa nima deymiz? Klientlarimiz rozichiligi ili arzon narsa berish, ili sifatli narsa berishdan eng arzon narxlarda xudo xolasa sifatli narsa berishda xudo xolasa VIP Texno magazinimiz aksiya etishda davom etadi. Endi bu yerda kondisionerlar ham zo'r aksiyalarni qo'yganmiz. Hozirgida kondisionerlardan boshladik Saidxona. Kondisionerlarimiz 12lik modellardan boshlanadi xudo xolasa. 12lik modellarimizdan firmalari har xildan bor. Arctic firmalardan bor, Citronic, Immer, Artel, Ferre kompaniyalar, Vintage, Aukus, Rolus firmalar brend bo'yicha xudo xolasa muammo yo'q. 12lik modellarimiz boshlanishi hozirgida bedayning Citronic firmalaridan boshlanadi. Narxlari hozirgida avvalgi baholar 5,5 million so'm, 6 million so'm puldan sotilgan modellar 3 million 800 ming so'm pulga tushgan.
Arctic firmalari bor. Arctic firmalarning narxlari hozirgida 3,5 million so'm pulga tushgan. Toza model ekan. Havo, toza modellar. Artellari bor bu yerda. Artellarning narxlari 4 million 200 ming so'm. TCL'lari bor 5 million 600 ming so'm. Shivakilar bor. Shivakilarning narxlari 5 million 750 ming so'm. Siz aytadigan bo'lsam 12lik modellarimiz 3 million 800 ming so'mdan qo'yadigan kvadratlarına qarab, masalan, qo'yadigan sharoitini qarab turib, narxlari premium klassga chiqadigan modellar 7,5 million so'mdan 12lik modellarimiz xudo xolasa topsalar bo'ladi. 18lik modellarimizdan, 18liklarimizdan boshlanish narxlari Rolls kompaniyalar, masalan, bu yerda Samsung kompaniyalardan boshlanib, Samsung'dan narxlari 5 million 200 ming so'm, Immer firmalari bor 7 million 700 ming so'm, Xayrlar bor, masalan, Xayrlar narxlari hozirgida tushgan, avvalgi baholari chiqqan baholari 8,5 8 million 800 sotganmiz. Narxini hozirgida 7 million 200 ming so'm pulga tushirib qo'yganmiz ag'a. Siz aytadigan bo'lsam 18lik modellarimizdan 5 million 200 ming so'm, 5 million 300 dan boshlanib, ta 9 million 9,5 million so'm qo'yadigan sharoiti, shuna qarab turib, masalan, qo'yadigan kvadrati, tokina qarab turib, xudo xolasa tavsiya qilib beriladi. 24lik modellarimiz xohlasalar Stenoy modellari bor, xohlasalar Kolonni modellari bor. Endilikda VIP Texno magazinimizdan zo'r aksiyalarni xudo xolasa endi gapni Londondan aytaverik, xudo xolasa gapni cho'zib turmay. Sababi bu aksiyamizni tezroq klientlarimiz ko'rishi kerak, ili tezroq foydalanib qolishi kerak sababidan saytxona xudo xolasa. Bizdan VIP Texno magazinimizdan xudo xolasa katta filialdan kelib turib, istalgan bir konsertni xarid etishdilar saytxona. Yanında qo'shib oladigan podarkalari. Qarang, zo'rimdan bir dana kir mashinani beramiz xudo xolasa. Kir mashinam Sentech brendining 8 kiloluk Stemporoy, bildisi digital inverter motor baraballar ham Diamond barabonda chiqadi bu narsani hamga. Sifat bo'yicha option zo'n narsa. Baraballar Diamond barabonda büyük keramikaning 3 kategoriya. Siz aytadigan bo'lsam, original narsa, bahosam bu narsani o'zi 5,5 million 800 ming so'm o'zlarimizda sotilib turgan narsa. Bir kondisioner olsalar, istalgan birini oladilar. Yanında 8 kiloluk zo'rindan Sentech brendining original brend, Miroy brendining birisi. Originaldan bir dana kir mashinani beramiz xudo xolasa. Agar yo'q, men uyimda kir mashin bor desa, 50 dyumda smart original televizorni beramiz. Agar yo'q, men uyimda televizorim bor desa, 4 million so'm kupon qilib beramiz. 4 million so'm istalgan bir narsa magazinimizdan xarid etishsalar bo'ladi. Istalgan biri. Endilikda masalan kelib turib 3 million 800 ikinde 4 milyon so'mligidan, 5 milyon so'mligidan, 6 milyon so'm, 7,5 milyon so'mni istalgan birini olasizlar yurtdoshlar. Bu g'ana eng 800lik 3 milyon 800 ikini olsam, yanında inshi narsa qo'shib beriladi xudo xolasa. Undan tashqari har bir texnikasini kelib turib, xarid ishlab turib, bu podarkalarni oladilar. Undan tashqari birinchi uchirtda garantiyasini yaxshi mahsulot tavsiya qilib beramiz. Garantiyalari keyingi uchirtda podarkasi, undan tashqari Spark avtomobilning 4 dana biletini yozib beramiz. Dastavka ustunulik xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi xudo xolasa saytxona. Ajoyib. Ava. Endilikda bek tarafimizda xudo xolasa sezonli narsa, yana to'y atamanda birgan opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz xudo xolasa to'yni seyfini masalan kir mashin olaman deb turib, yanında masalan duxovka, mikrovolnovniy pech dedilar, utik dedilar, sushilka dedilar. Shu narsani VIP Texno xudo xolasa amaldan qildi xudo xolasa. Endilikda bizdan masalan eng arzoni avtomat kir mashinalarimizdan boshlanish narxlari 3 million so'm puldan boshlanib, 3 million so'mdan ta 7,5 million so'm edin bor. Kilolar 5 kiloluk 6, 7, 8, 9, 12 kilo edin xudo xolasa istalgan bir modeldan topsalar bo'ladi yurtdoshlarimiz. Endilikda bu yerda yana qarang. Brendlar bo'yicha Zberg firmalari Sentech, Media, Rolls, Shivaki, Premier, Artel, Zifler, Vesta xohlagan brendidan xudo xolasa Samsung, LG istalgan brendidan topsalar bo'ladi. Endilikda VIP Texno magazinimizdan kelib turib, istalgan bir avtomat kir mashinani xarid etishdilar. Например, ag'anda Sentech brendiniki. Narxi shu narsalarni o'zi avvalgi baholari 5 million 300 ming so'm puldan sotganmiz. Narxini hozirgida 4 million 800 ming so'm pulga tushirganmiz. Yanında qo'shib olib biladigan podarkalar. Bir dana duxovkasi originalni, bir dana qozon nabori, bir dana plyusosi, bir dana katta dazmoli, parutiki. Undan tashqari oddiy utiki, rushnoy bosiladi. Undan tashqari gladin doskasi, sushilkasi. Undan tashqari dastavka ustunulik xizmatlari mutlaqo bepul. Spark avtomobil uchun обязательно 4 dana biletini yozib beriladi. Shularni hammasi bir avtomatni olsalar, istalgan bir avtomat. Ava, istalgan birsini tanlaydilar, ko'ngilga yaqin inshorda turgan hammasi baravar qo'shib beriladi. Undan tashqari dastavka ustunulik xizmatlarimiz ham mutlaqo tekin. Endi ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsam, saytxona bizda muddat to'lovimiz ham bor. Halol nasiya asosida o'tirgan kundan penya minmaydi. 3 oy, 6 oy, 12 oylik nalari bor, aksiyalari bor. 3 aylık, 6 aylık, 12 aylık limitleri var. Endilikda bu aksiyalarından tashqari muddat to'lov xarid istagan aksiyalar, masalan, klientlarimizdan eddin yine muddat to'lovini, yine addenli chegirmalari bor. Endi masalan, istalgan bir texnikani xarid ishladingiz, например, shu narsani 4 million 800 ming so'm pulga xarid ishladingiz, podarkalarni oldin siz muddat to'lov ishlaysiz yurtdoshlar.
Muddat to'lovi ham addiniy aksiyasi bor. Siz muddat to'lovi xarid ishlaganingizdan so'ng omadli mijozga aylanasiz. Undan masalan muddat to'lovidan har kunlik aksiyasi bo'ladi. Dubayga sayohat, undan tashqari ham Novada Askarbek Novlar qo'yilib turadi maishiy texnika, qimmatbaho, undan tashqari oltin, Dubayga sayohat, xudo xolasa 3 xil podarkalarimiz bor. Muddat to'lovining addiniy podarkasi bu, og'a. Xudo xolasa. Aksiya ichida yana ham aksiya dedi-ku, xudo xolasa, ana VIP Texnodan zo'r aksiyalarni qo'yib beramiz, xudo xolasa. Endi bu yerda televizorlarimiz og'a, televizorlardan zo'r aksiyalarni qo'yganmiz. Televizorlar bu yerda 43 liklardan boshlanadi og'a, 43 lik, 32 lik razmerlardan. 32 lik razmerlarimiz ham eng arzonlari, avvalgi baholari 1,5 million so'm, 1 million 400 ming so'm bor. VIP Texno yana ham narxini tushirdi og'a. Narxini 1 million so'm puldan qo'yib berdi boshlanishi. 1 million so'mdan 1 million 600 ming so'mga istalgan bir 32 lik televizorni xarid etishdilar. Kranштейni, antenna, kabeli, Spark avtomobili uchun xudo xolasa 4 dona bileti. Undan tashqari podarka vibrimizdan qo'lma yakkan bir podarkani yanında qo'shib olib ketaveradilar xudo xolasa. 1 millionlik televizor smart bo'ladimi? Avang, smart bo'ladi og'a. Smart ham bor, smart ham bor, istalgan birini xarid etishveradilar. Brendlar bo'yicha Vesa brend, Avax, Samsung, Volto, Monix kompaniyalar istalgan bir brenddan tavsiyalar bo'ladi. Keyin dostavka bormi sizda? Dostavka xizmatlarimiz Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul u narsaga yetkazib berish xizmatlarimiz. Bu yerda 1 rollik razmerlarimiz 32 likdan katta bo'lgan 1 rollik 43 dyumdan chiqadi. Bu narsalar narxlari hozirgina 1 million 900 ming so'm puldan boshlanib, to 4 million so'mga vibrlari chiqadi. Endilikda bizdan VIP Texno magazindan kelib turib, istalgan bir 43 lik razmerda televizor xarid etishni yurtdoshlarimiz, bir dana qozon nabori, bir dana misrovkisi, bir dana undan tashqari so'qojmankisi, bir dana keyin chopperi, bir dana sistokchaniki. Originalidan tifoli, shishali bo'ladi. Original bu narsaga baholsam 350 ming so'm. Mendini hisoblab qaraydigan bo'lsa, eng arzonlaridan bu narsalar to'g'risi televizor почти yar bahosidan ham arzon tushib qoladi og'a. Avval. Bundan tashqari Kranштейnlari, birollik televizorlarda dostavka, uстановка xizmatlari Spark avtomobili uchun 4 dona biletini ham yozib beriladi, xudo xolasa og'a. Endilikda bu yerda 43 dan katta bo'lgan 50 dyumda televizor xarid etishdilar. Narxlari hozirgina masalan 50 dyumliklarimizniki boshlanishi 3 million 800 ming so'm puldan boshlanadi. S-Smart firmalarniki 2 million 800 ming so'm. Skyward kompaniyalarniki narxlari avvalgi baholari bilan Android sistemi bo'yicha Android 11 versiyasi yoki Android 14 versiyalari bor. Bu narsalarning modellari ko'p. Narxlari hozirgina boshlanishi 3 million 300 ming so'm puldan boshlanib, ta 5,5 million so'mga istalgan bir modeldan topsalar bo'ladi VIP Texno magazindan. Bu yerda Samsung firmalarniki narxlari hozirgina tushib turibdi bular ekan. Avvalgi baholar 4 million 204 million so'm pul sotilgan. Narxini 3 million 100 ming so'm pulga tushirilgan hozirgina. Bu yerda Toshiba firmalari, Monix firmalari, Vesta firmalari, Koning istalgan bir modeldan topsalar bo'ladi. Brend bo'yicha muammo yo'q. Endilikda bu yoq tarafimizda 50 dan katta bo'lgan 55 lik, 65 lik, 75 lik istalgan bir brenddan 100 dyumadan televizor topsalar bo'ladi. Endilikda VIP Texno magazinimizdan 50, 55, 65, 75, 100 dyumadan bo'lgan televizor xarid etishingizlar yurtdoshlar yanında qo'shib beriladigan podarkalar. Bir dana duxovkasi og'a, bir dana mikrovolni pechi originaldan Immer brendidan, Elgrid firmasining original plyusosi. Keyin originaldan parovoy dazmol, undan tashqari Kranштейnlari, dostavka, uстановка xizmatlari Spark avtomobili uchun 4 dona biletini ham yozib beramiz, xudo xolasa. 4 dona bilet. 4 dona bileti bilan dostavka, uстановка xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi, og'a, xudo xolasa. Endi shu yerda aytib o'tamiz, og'a, qarang. Bizdan istalgan bir narsa, texnika xarid etishdilar-ku. Avzatinni O'mirbek, sana videongni Saidxonning kanalidan ko'rib keldim. Sana avzatinni seni izlab keldim, O'mirbek, seni izlab keldim demaylar. Addinning bir podarkimiz bo'ladi, xudo xolasa. Bu mening nomim bo'ladi, sirli podarka bo'lib qoladi, xudo xolasa, og'a. Ana, chin ko'ngildan. Endi bu tarafimizda xonandaliklarni ham ko'rsatib o'tamiz. Xonandaliklarimiz ham zo'r aksiyalarni qo'yganmiz, og'a. Xonandaliklarimiz sredniy razmerlardan boshlanadi, og'a. Sredniy razmerlarimiz hozirgina berdining boshlanishi Vesta kompaniyalarniki. Bu narsalar avvalgi baholar 3 million 200 ming so'm, 3 million 300 dan sotiladi. Narxlari hozirgina 2 million 400 ming so'm. Immer kompaniyalar avvalgi baholar 3,5 million so'm, 3 million 200 ming so'm sotilgan. 2 million 600 ming so'm. Optima firma, Energy firma, Volna firmalarimiz. Narxlari 2 million 800, 3 million 3,5 million so'mga deyim bor. Endilikda sredniy razmerlarimiz og'a 2,5 million so'm, 2 million 400 ming so'mdan 4,5 million so'mga deyim bo'lgan xonandalik xarid etishdilar VIP Texno magazinimizda. Kelib turib bir dana xohlasalar plyusosini, xohlasalar bir dana mikrovolni pechini saylab olishlari mumkin. O'zlari xohish o'zindan. Xudo xolasa. Bu realnimi? Avon, realni yo'q. Realni xudo xolasa. Xohlasalar plyusos ham yaxshi narsa. Stalex firmasidan 1600 lik bo'ladi, narxi 1 million so'm sotuvda turgan narsa. Mikrovolni pechi 23 litrlik bo'ladi, og'a, kattasidan bo'ladi, narxi 1,5 million so'm.
Xohlasalar bu narsa, xohlasalar bu narsani saylab olishlarim. Gapə cavab axı. Gapə cavab xudo xolasa. Bundan tashqari har bir mahsulotning dastavka, ustanov xizmatlari mutlaqo tekin. Undan tashqari отдельный original narsa 3 yillik garantiyalari yozib beriladi, pechatlari bosib beriladi. Dastavka, ustanovkalar Spark avtomobil uchun 4 dana bileti bilan xudo xolasa yetkazib beramiz o'zlari. Muddat to'lovim istalgan bir texnikani chiqarsalar bo'ladi. 3 oy, 6 oy, 12 oy bir pasport evaziga xudo xolasa. Endilikda bu yerda katta razmerlarimiz og'a. Katta razmerlarimizdan boshlanishi berdi. Artel kompaniyalari, Royson firmalardan boshlanib, Arteldan ham hozirgi kunda EcoFrost modellari, zo'r modellari chiqib turibdi. Narxlari shu narsalarniki 6,5 million, 6 million 800 ming so'm sotilgan. Narxini hozirgi kunda 5 million 200 ming so'm pul tushib ko'pmiz. Bu yerda kelgan Royson firmalar. Royson firmalar воздушный охлаждение bo'ladi. Narxlari hozirgi kunda bu narsalarniki avvalgi baholari 5,5 million so'm puldan sotilgan. Narxini 4,5 million so'm pul tushib qo'yganmiz. Bo'yi 1.60 bo'ladi. Artel'dan endi bo'yi kattaroq, no frost sistemalarga. Bu narsalar baholari avvalgi baholari 8,5 million so'm puldan sotilgan. Narxini hozirgi kunda 6 million 200 ming so'm pul tushib qo'yganmiz. Narxidan avvalgi narxlarga qaraganda tushgan og'a. Undan tashqari zo'r aksiyalarni ko'p qo'yganmiz, xudo xolasa bular ham. Bu yerda yana xudo xolasa Ferre firmalar. Bularning avvalgi baholari 6 million 800, 7 million 200 dan sotganmiz. Narxini hozirgi kunda 5,5 million so'm pul tushib qo'yganmiz og'a. Siz aytadigan bo'lsam bu yerda Vibur ko'p. Brendlar bo'yicha Beko, Pozis firma deymilar, Atlant deymilar, Sevintage istalgan bir brenddan topsalar bo'ladi. Endilikda VIP Texno magazinimizdan kelib turib katta filialni 5 million so'mdan bilan topgan xolandalik xarid ishtirog'i aksiyasini ko'rsatib o'tamiz endi. Zo'r aksiyasini qo'yganmiz. Urbek, bularning servis xizmatlari bormi? Avval bizadaga kafolatlari bo'ladi. Har bir mahsulotimizni 3 yildan 10 yilga garantiyalari yozib beriladi, servis garantiyalari. Aslonoy biza ishlashganimizdan original brendlar bilan ishlashamiz og'a. Garantiyalı, mesela mahsulotuna javob berib biladi. Ili bizlar klientimizga tavsiya qilgan vaqtimiz, mesela o'zlarimiz nima deydi, uverim bo'lib turib tavsiya etamiz og'a. Sababi original brend bilan ishlashamiz. Bizdan to'g'risi uyaltirib qo'ymagan shu haqida. Endilikda bizdan kelib turib VIP Texno magazinimizdan 5 million so'mdan bilan 8 million so'mlik, 10 million so'mlik, 15 million so'mlik, 18 million so'mlik fibrlarimiz bor. İstalgan bir xolandelikni xarid etishingizlar yurtlarsa, og'a zo'rindan bir gaz filtrasini bersak. Üstüne vitesini ham bersak, Spark'a 4 tane biletini ham bersak, dastavkasini ham bersak, ustanovkasini ham qilib bersak, xudo xolasa. Xudo xolasa 30-sentyabr kuni biletini xudo xolasa bir dana Spark chiqsa xudo xolasa. Ya nasib. Aparib bersak xudo xolasa. Nasib. Agar yo'q, masalan xolandelik aldingiz, yanında gaz filtrasi bilan vitishkini berdik. Agar yo'q, men uyimda gaz filtram bilan vitishkim bor ekan. Boshqa narsadan o taklif berasan desa, taklifimiz zo'rdan beramiz. Bir dana mikroalomli pechi keyin 5 chisi original Stylux firmasidan original qozon nabori, bir dana parovoy ütki, undan tashqari sok chiqaradi uni. Spark avtomobilning 4 dana bileti, dastavka ustanovish xizmatlari mutlaqo tekin bo'ladi, xudo xolasa. Keyin qarang, Umirbek, sizdan bir savol. Byudjetliroq narsani ozaman bilet berasiz? Avon. Masalan, bu yerdan qarang. Aytib turibman-ku, istalgan bir texnikani xarid etishingiz. Bu yerda masalan duxovkamiz masalan narxi 500 ming so'm pul bo'ladigan bo'lsa, 500 ming so'm pul to'lov qilasiz. Duxovkangizni olasiz, 4 dana biletingiz yozib beriladi, xudo xolasa. Ana. Byudjetli narsa asosi ham. Istalgan bir texnika aytaman-ku, magazindan, VIP Texno magazindan istalgan bir texnika xarid etishingizlar. Agar podarkisi masalan bo'lmagan taqdirda bu narsalarda endi o'zi podarkiga turgan narsa-ku ko'ribsiz. Masalan, mikroalomli pechli, duxovka bu narsalarda podarki bo'lmagan taqdirda 4 tane Spark'a bileti bor, xudo xolasa. Bir dana masalan duxovka xarid etishda turib Spark yoki 20 dana bitoy texnikadan bir chiqsa, doğrusu mutlu narsa, doğrusu 500 ming so'm narsa. Bu yerda masalan 20 dana bitoy texnika ichida eng arzon narsamiz doğrusu 1,5 million so'mga. Eng arzoni doğrusu. Endi bu yerda duxovkalarimizni shu yerda tushuntirib o'tdik. Duxovkalarimiz ham boshlanishi 500 ming so'm puldan boshlanib 1 million 200 ming so'mga deyim bor. Litrlari 32, 36, 42, 48, 50, 56, 65 litr deyim bor, xudo xolasa. Keyin mikroalomli pechlarimiz ham 800 ming so'm puldan boshlanib, ovqat qizdiradonlarimiz brendlari Immer brendi, Zifler, LG, Ideal, Artel, Sevintage, Hisense, Besno istalgan brenddan topsalar bo'ladi. Narxlari 800 ming so'm, 750 ming so'm puldan boshlanib, ta 2,5 million so'mga vibrlari bor, xudo xolasa. Bulardan bizdan istalgan bir texnika, shu mikroalomli pechmi yoki duxovkami xarid etishingizlar, Spark обязательно 4 tane bilet yozib beriladi, xudo xolasa. Bu yerda plisoslar ham hozirgida narxlari tushgan. Eng arzoni avvalgi baholari 750 ming so'm, 800 ming so'm pul bo'lgan, hozirgida 550 ming so'm puldan boshlanadi. Masalan, shu 550 ming so'm. Serious firmaniki 550 ming so'm ish narsamiz. Narxlar 550 ming so'm puldan boshlanib, ta chiqadi 2,5-3 million so'mga vibrlari bor. Bizdan kelib turib istalgan bir plisosni xarid etishingizlar, yanında bir dana yaxshisini qarang og'a, plisoslar aksiya ko'p bilan
İstəyilən bir plisosunu xarid etdilər. İnşördən bir dənə polarik elə boladılar. Sparka 4 dənə biletini aladılar, xuda xalasan. Xuda xalasan. İndi bir yerdə Nastoniyalarımız ham qapdağı. Nastoniyalarını bir göstərib etdik. Nastoni qazlarımızdan 4 gözlü, 5 gözlü deməklər xaxlasalar, indi üstülər steklionli, xaxlasalar nerjavünli, xaxlasalar sirçəli modellərindən amma istənilən bir modellə tapsalar boladı. Bir yerdən gəlib durub, xuda xalasa 4 gözlü qaz modellərimiz, məsələn 4 gözlü, 5 gözlü modellərimizdə Nastoniyalarımız başlanışı 1.200.000 son puldan başlanıb, ta 2.200.000 son edeyim, bax xuda xalasa. Nastoni qazlarımızı istənilən birini xarid işləyirlər. Üstündə kazan nabonunu verəmiz ağa, bir dənə çaynikini verəmiz. Bir dənə bundan təşkil bıçaq nabonunu verəmiz. Spark Avizetini 4 dənə biletini yazıb verəmiz. Əgər dastavki qılıb berdəsələr, dastavki xidmətlərimizə mutlaka bepul baladı qəsbiltələrə xuda xalasa. Üstünü vitəşkilərən bağa. Üstünü vitəşkilərində 60-lıq, xaxlasalar 90-lıq modellərindən bax. Eng arzon şeydən başlanır. Eng arzonu bu nərsələrinki 550.000 son puldan başlanır ağa. 550.000 son, 500.000 sondan başlanıb ta 2,5 milyon somətin çıxadı bunlar amağa. İstənilən bir dənə xərid işlədilər. Spark avtomobillər xuda xalasa 4 dənə bileti qoşub bərlədi ağa. Xuda xalasa. İndi bir də vitrinli modellərimizdən bağa. Xalan deliklərdə məsələn mağazin üçün sonra məsələn ağalarımız, ayapalarımız narxları hazır gündə 4,5 milyon son puldan başlanıb 15 milyon edin vibrları var bu adam. Litrləri indi bir də azı 390 litrlikləri var. İndi bir də azı vibrimiz doğrusu dükanımız katta falan bilən həm doğrusu vibra köp mahsulatlarımız sıx mindirdi. Xuda xalasa katta yetiriş niyyətindəmiz. Bunlarımızdan vibrları köp. İstənilən bir modelindən tapsalar boladı. Narxları 4 milyon sonma 15 milyon edin. İstənilən bir brendindən ili istənilən bir abyomunda aldırıb verib biləmiz xuda xalasa. Şunalı. İndi bək tərəfimizdə qaz filtələrimiz, qaz filtələrdən zor aksiyalarını qoğamız xuda xalasa. Qaz filtərlərimizdən qısqaça danışdırıb etədən olsaq, narxları hazır gündə 4 gözlü qaz modellərimizdəki başlanışı 2 milyon son, 1 milyon 900.000 son puldan başlanıb, ta 4 milyon son edin vibrları var. Brendlər boyunca Avantgard brendi, Vesta brendi, ondan təşkar Ferri, Ideal deməklər, Energy deməklər, Rulus deməklər, Royson deməklər. İstənilən bir Miroy brendlərini tapsalar boladı xuda xalasa. Uyda oturubam zakaz bərsələr bolan. Onlayn xidmətlərimiz həm Xarayzm Qaraqalpaq boyunca mutlaka bepulda, Safiy sınıf xidmətlərimiz həm mutlaka bepul yetkəzib bərlər. Şu narxı içində bolan. Şu narxın içində bolan. Endilikdə VIP Texno mağazinimizdə istənilən bir qaz filtə xarid işlədilər. Narxı eng arzanı 1 milyon 900.000 so'm. Ta 4 milyon so'mədək vibrları çıxar. Endilikdə istənilən bir qaz filtə xarid işlədilər. Bir dənə orijinal tifalını verəmiz. Orijinaldan boş brendinə deyişçi. Bir dənə çaynikini verəmiz. Bir dənə kasan abonunu verəmiz. Keyin bir dənə Zepter kazan nabonunu verəmiz, bir dənə tapası, bir dənə kazanı boladı, orijinal boladı. İnşi nərsələrini həmməsini qoşub bərlədi ağa, xuda xalasa. Bunlardan təşkəri Spark avtomobili üçün 4 dənə biletini həmə yazıb verəmiz. Dastavki ustanovi xidmətlərə mutlaka bepul boladı. Dastavkinin içində qoşub verəsənmi? Avan, dastavki ustanovi xidmətlərimiz uyda oturub zakaz verdi, şu padarkalarına qoşub verəsən. Həmməsi qoşub bərlədi ağa. Neç göstərən bolsaq, ta şimdi uyuna varadılar xuda xalasa ağa. İndi nomuz qaldı ağa, mənimcə çüntürməyən nərsəmiz qalmalı. Qısqaça bolsam, tez bolsam doğrusu səbəbi dəngəl aksiya qoyub bərik. Bu aksiyamızı xuda xalasa köp yurttaşlarımız görübdür, faydalı səbəbi. Şunu erzən yetkəzib bərişdə, doğrusu özüm həm qısanıb tutmadı. Səbəbi Spark avtomobilindən xuda xalasa yurttaşlarımız bir, nə deydi, bir nəsibəsinə yazılğan bir klientimiz var çıxar. Qarşıdır bir yaxşı niyyət qılıb yurttaşımıza nəsib qıladı. Avan, xuda xalasa. 20 dənə bitoy texnika bilən xuda xalasa Spark avtomobilini oynayımız. Yurttaşsa həmməyizin VIP Texno mağazinimizdə təklif qılamız. 30 sentyabr günü Bazanın əlində filialımız ili ekranda telefon nömrələr qaldırılır. Məsələn, bizə Bazanın əlində filialımızın adresini bilməsəniz, telefon etdirib soruşmanız mümkün. Saat 6-da 30 sentyabr günü Bazanın əlində filialımızda xuda xalasa həmməyinizi kütüb qalamız. İli ondan təşkəri siz məsələn addi küzətməkə gəlsəniz həm xuda xalasa bir padarkilə olub getəsiz xuda xalasa. Həmməyinizi VIP Texno mağazinimizdə kütüb qalamız, təklif qalamız xuda xalasa yurttaşsa. İndilikdə avan. Xata kəmçilikimiz bolsa üzr sorab qalamız. Kommentariyada öz fikrinizni qaldırın. Sizin fikriniz bizlərə mühüm doğrusu. Sizə üçün nə deyimiz? Şunçalan hərəkət etdiribmiz, həmməsi sizə üçün. Bizə liboy nərsədən doğrusu, bu nərsədən həm doğrusu fayda etib biləmiz. O nərsə zərərimizə çıxmır. Prosak nə olur? Sizlərə şunçalan məlumatını yetkəzişimiz sizə üçün həmməz xuda xalasa hərəkətimiz. Şu hərəkətlərimizi, ili mexnətimizni qadırlab, bir laytlarını basıb qoyuşunuzu xuda xalasa kütüb qalamız xuda xalasa. Və əlbəttə kommentariya yazıb. Kommentariya yazıb qoyasız xuda xalasa. Obzor üçün katta rahmat. Sağ olun ağa, gəlib durun xuda xalasa. Hörmətli yurttaşlar, ushbu ajoyib aksiyalardan unumli foydalanıb qalınlar. Xeyr, sağ olunlar.